Assalomu alaykum. Bugungi sharq qo'lyozmalari ko'rsatuvida folklor qo'lyozmalari haqida suhbatlashamiz. Albatta, sharq qo'lyozmalari deganda juda katta boylik ko'z oldimizga keladi va buni ko'pchilik tanish. Lekin folklor qo'lyozmalari degani ma'lum miqdorda yangilikka o'xshab tuyulishi mumkinki, chunki folklor bu og'zaki ijod. Og'zaki yaratiladi, og'zaki ijro etiladi va og'zaki an'anadan o'tadi. Faqat shu 20-asrdan boshlab, xususan biz o'zbek folklorshunosligida folklor asarlarini yozib olish an'anasi boshlandi va buning yaxshi tomonlari ham bo'ldiki, ma'lum miqdorda an'anadan chekinilgan bo'lsa-da, biz mana shu juda katta shu 20-asrdagi mumtoz baxshilarimiz Ergash Juman Bulbuloğlu, Fozil Yo'ldoshoğlu, İslam shoir, Ko'lkan shoir va ko'plab baxshi shoirlarimiz va boshqa janr ijodkorlarining ijrolarini asarlarini yozib olish imkoniyatiga va bugungi avlodga yetkazish imkoniyatiga ega bo'ldik va natijada ma'lum miqdorda aytish mumkinki xalq nafaqat O'zbekistonda butun dunyodagi eng noyob folklor fondiga ega bo'ldi. Mana shu folklor fondimiz bizning xalq og'zaki ijodining barcha nodir namunalarini, barcha janrlarning namunalarini saqladi va bugungi e'lon qilinayotgan folklor asarlari, o'sha xalq ijodi yodgorliklari yoki O'zbek xalq ijodi yodgorliklari kabi 100 tomliklar bevosita mana shu fond asosida tayyorlanyapti. Agar bizning folklor fondidagi qo'lyozmalarni mohiyati, mazmuni, qaysi shaklda yozib olinganligi haqida gap ketadigan bo'lsa aytish kerakki, bular o'sha joriy 3 yozuvda. Dastlab arab yozuvida, ya'ni to 28-yil, 40-yilgacha, so'ng lotin yozuvida va undan so'ng kiril yozuvida yozib olingan. Mana masalan o'sha xalq dostonlari yoki xalq ertaklari va boshqa janrlarning mumtoz namunalarining aksariyat qismi o'sha 40-yilgacha yozib olingan ekanligiga e'tibor berish kerak bo'ladi. Bu yerda men masalan shu fondimizning noyob qo'lyozmalari haqida, shu arab yozuvidagi qo'lyozmalari haqida sizlarga ma'lumot bermoqchiman. Bu yerda mana Alpomish dostonining o'sha Fozil shoir ijro etgan mumtoz namunasi. Bu namuna 1927-yildan Mahmud Zarifov tomonidan yozib olingan arab xatida va ko'rib turibsizki, juda chiroyli yozuvda va bu yerda mana shu yozuv hammasi shu bevosita baxshining ijrosidan o'sha yozib oluvchi Mahmud Zarifov tomonidan ijro davomida yozib olingan. Endi bu qo'lyozmaning noyobligi nimada? Bu qo'lyozmaning noyobligiki, masalan folklorda variant degan tushuncha bor. Ya'ni har bir ijro o'ziga xos variant hisoblanadi. Mana shu ijro ham bitta variant. Ya'ni Alpomish dostonining Fozil Yo'ldosh o'g'li ijrosidagi bitta variant. Lekin Fozil Yo'ldosh o'g'li Alpomish dostonini necha marotaba kuylagan bo'lsa, bu o'ziga xos variant hisoblanadi va aytiladi. Mana shu folklorshunoslar ma'lumot beradiki, o'sha bu 28-yil yozib olingan bo'lsa va 39-yilda mana shu qo'lyozma asosida Hamid Olimjon nashr amalga oshirgan bo'lsa, lekin bu nashr ma'lum miqdorda o'sha davr talabidan kelib chiqib qisqartilgan holda bo'lgan. Lekin qisqartilgan bo'lsa-da, bu dostonning badiiyatiga zahir yetmagan va undan keyingi nashrlarning hammasi bevosita Fozil shoir ijrosidagi vaznlarning hammasi mana shu qo'lyozma asosida amalga oshdi va mukammal masalan nashr
holat ham mana shu qo'lyozma asosida amalga oshdi. Lekin dostonning qo'lyozmalari, masalan, variantlari, versiyalari 50 ga yaqin. Lekin ularning hammasini har birtasi qaysi davrda joriy amaldagi yozuvda yozib olingan. Mana masalan 45-yillarda yozib olingan qo'lyozmalar o'sha bevosita o'sha kiril yozuviga o'tgan holatda yozilganini ko'rishimiz mumkin. Lekin bitta narsani e'tiborga olish kerak bo'ladiki, mana shu mumtoz holatdagi variant bo'lganligi uchun ham juda bu qo'lyozma noyob hisoblanadi. Bilasizki, o'sha 50-yillarda Alpomish dostoniga hujum uyushtirilgan. Ya'ni bu doston antikrilikal boshqa-boshqa talablar bilan tanqid qilingan. Va shunda Hodis Zarifov o'sha fondni saqlovchi Zubayda Husaynovga aytgan ekanki, u kishi hatto ishdan ham chetlatilgan paytda shu qo'lyozmani boshqa qo'lyozmalarning ichiga aralashtirib qo'y. Chunki buni olib ketishmasin. Olib ketib yo'qotib yuborilmasin. Agar bu yo'qoladigan bo'lsa, biz juda katta boyligimizdan mosuvo bo'lamiz deb turib. Va shu narsa shu o'sha xavfdan o'sha qo'lyozmalarning orasida saqlanib, yana qaytadan haligi doston reabilitatsiya bo'lgandan keyin yana yuzaga chiqarilgan. Demakki, bunday olib qaragan paytda bu qo'lyozmaning ham o'ziga xos tarixi, taqdiri bor. Endi mana ko'rib turibsizki, bu juda nima deydi, yupqa varaqqa yozilgan. Va albatta bu yerda siyohda yozilgan. Lekin faqat hamma yozuvi siyohda yozilgan emaski, o'sha paytda hali nima deydi, ximik qalam degan qalam bo'lganki, hali suv qo'shilsa rang kiradigan qalam. Mana shu bu yerda ma'lum qismga o'tgandan keyin o'sha qalamda yozilganligini ko'rishimiz mumkin. Mana yozuv deyarli bir xil, lekin qalamda yozilgan qismlar mana qalamda yozilgan qismlar mana o'sha ximik qalamda degan yozildi, katta yozilgan. Katta yozilganki, chunki qalamning o'zining nima deydi o'lchamiga ko'ra yozuv hali nima deydi ruchkada yozilgandan ko'ra nozik yozilmaydi, katta yozilganligini kuzatishimiz mumkin. Bu yozuv to oxirigacha deyarli qalamda yozilganini ko'rish sababi nima uchun qalamda yozilgan, nima uchun ruchkada yozilmagan degan savol ham bo'lishi mumkinki. Chunki ruchkada hali nima deydi yozilgan paytda ma'lum miqdorda sekin yoziladi. Lekin qalam bilan yozilgan paytda tez roman yozish imkoniyati ega bo'ladiki, chunki ijrochi to'xtab ijro etishi qiyin. Agar ijrochi to'xtab ijro etsa, u o'zi maromdan, ohangdan chiqib ketadi. Shu uchun ham qalamda yozilgan bo'lishi kerak deb o'ylayman. Bu yerda masalan, go'yoki bular sirtdagi ahamiyatsizdek ko'rinishi mumkin, lekin mana shu yozib olish jarayonini, o'sha baxshining ijro jarayonini to'xtatmasdan yozib olishni o'ziga xos usullarini o'sha tadqiqotchilar, o'sha yozib oluvchilar e'tibor berganligiga ahamiyat berish kerak bo'ladiki, chunki ular doston qanday ijro etilgan bo'lsa, mana shu tinglovchiga, o'quvchiga shunday yetib olishini ahamiyat berishgan. Mana ko'rib turibsizki, mana hammasi shu ohangda ketyapti. Endi mana bu yerda qo'lyozmaning o'sha yuqori qismida albatta bir varaqqa yozilib, ikkinchi varaq ochiq qoldirilgan, chunki sababi borki, chunki orqasiga yozilsa yozuvning sifati ketishi mumkin. Shuning uchun har bitta sahifa alohida so'ngra sahifalar raqamlab chiqilganki, aralashib ketmasligi uchun. Eng asosiysiki, bu yerda qo'lyozmaning ma'lum bir qismlarida o'sha
izoh talab so'zlarga o'sha matnda chizib qo'yilib, so'ng o'sha so'zlar ijro vaqti tugagandan keyin izoh so'ngiga izoh berilgan. Mana masalan har bir so'zlar bor. Masalan o'sha faqat o'sha shevagagina xos, o'sha baxshining ijro holatigiga xos. Bularni masalan boshqalar, boshqa sheva vakillari boshqa odamlar tushunmagan holatida anglatish uchun mana shu narsaga bular e'tibor berilgan. Va mana bu sahifalarda ko'rib turibmizki, bular o'sha izoh kelinishi kelgan so'zlarning ikkinchi orqa sahifada undan keyin yozib olingandan keyin baxshidan so'rab izoh berilganligini ko'rish mumkin. Bunday qaragan paytda mana sharq qo'l yozmalarida, mumtoz adabiyot qo'l yozmalarida hoshiyalarda gap yoziladi, o'sha izohlar beriladi. Bu yerda hoshiya bo'lmasa-da o'sha ikkinchi sahifaga o'sha kerakli izohlar, kerakli so'zlarga beriladigan ta'riflar berib borilganligini kuzatishimiz mumkin bo'ladiki, bu qo'l yozmaning mohiyatini, hammasini ko'rsatadi. Bu faqat bitta joyda emas. Deyarli har bir sahifada mana shunday izohlarni ko'rishimiz mumkin. Bu izohlar albatta o'sha paytda o'zida yozib olish tomonidan, undan keyin buni kuzatuvchi tomonidan bir yozilganligini ko'rishimiz mumkin va bu narsani har bitta qo'l yozmani alohida alohida tadqiqot etish kerakligini talab qiladiki va bu kelajakda shu folklor qo'l yozmalarini masalan xususan o'sha mumtoz dostonlari bir Alpomish, Dalli, Ravshan, Kuntug'mishga o'xshagan o'sha dostonlarni har bittasini qo'l yozmasi, kim yozib olgan, qanday yozib olingan va qanday izohlangan va ularning davrlari, bosqichlari hammasini alohida tadqiqot etish kerakligini talab qiladi. Masalan, ba'zi bir qo'l yozmaning chetlarida raqamlarni ko'rishimiz mumkin. Mana shu raqamlar faqat bu sahifada emas, boshqa sahifalarda ham ko'rsatilganki, bu yerda o'sha she'riy misraning necha bo'g'indan iborat shu she'riy misra. Ularni hammasi mana 5, 6, 7, 8, 9 hammasini ko'rsatib qo'yilgan. Demak, bu yerdagi har bir qo'l yozmaning har bir sahifasidagi bu qo'yilgan belgi va masalan ba'zi bir joylarda qizil siyoh bilan tegiga chizilganlari bor. O'zidan chizilgan emas. Chunki buni hammasi mana shu matnning tabiatidan kelib chiqib, izoh talab qilingan so'roqlardan kelib chiqib qo'yilganligini ko'rish mumkin. Demak, bunday olib qaragan paytda bu qo'l yozmaning o'zi bir sir sinoatga aylangan aslida. Chunki bu masalan shu matnni tadqiq etishda mana shu yozib oluvchining va nashr etuvchilarning izohlari juda katta ma'lumotlarga ega bo'lganligini ko'rsatishimiz mumkinki, bu ayni paytda qo'l yozmaning qimmatini ham, qadrini ham oshiradi. Yana masalan bu qo'l yozmaning ma'lum bir sahifalarida biz muhrni ko'rishimiz mumkin. Mana masalan o'z ilmiy markaz, chunki bu qo'l yozma mana shu fondga, bizning fondga tushgungacha ham ma'lum bir ilmiy markazlarda saqlangan. Mana shu ilmiy markazlarda saqlanganligini mana ma'lum bir sahifalarda o'shlarni muhrlarini ko'rishimiz mumkinki, bu ham o'ziga xos tarixki, shu qo'l yozmaning qaysi bosqichlarda, qaysi tashkilotlarda o'tib kelganligini bizga ma'lum qiladi. Folklor qo'l yozmalarining o'ziga xos yana bir xususiyati borki, xuddi boshlamasi, yakunlamasi bo'lgani kabi, masalan o'sha sharq qo'l yozmalaridagi bismillah degandan kabi, bu yerda eng e'tiborli jihat shundaki, albatta qo'l yozma yakunlangandan keyin bir xulosaga kelingan. Mana shu har bir qo'l yozmaning so'ngida shu yozib oluvchi
şu eser, mana şu metinde qancha nasr namunası var, qancha nazm qator nazm var. Ularning hammasini hisob kitob qilib chiqarib so'ngida berilgan. Va bu deyarli folklordagi har bir qo'l yozmada o'sha masalan shu narsaga alohida e'tibor berilganiki, bu mana bizning folklor qo'l yozmalarimizning boshqa mumtoz adabiyotdagi qo'l yozmalardan farqli jihatini ko'rsatadigan asosiy jihatlardan bittasi ekanligini aytib o'tishni istardim. Bizning qo'l yozma fondimizda saqlanadigan asosiy qo'l yozmalar bevosita yozib oluvchilar tomonidan bizga taqdim qilingan. Lekin shunday qo'l yozmalar borki, bevosita o'sha ijrochining o'zi tomonidan yozib berilgan qo'l yozmalar ham bor. Yana aytishadiki, o'sha 1920-yillar, 30-yillarda mutaxassislar kam bo'lishgan. Ya'ni folklor asarlari, chunki ular shevada kuylangan va yozib xat savodi bor, o'sha yozib olish imkoniyati bo'lgan odamlar u shevani yaxshi bilishmagan. Shu uchun ham o'sha shevaning vakili bo'lgan odamlardan, masalan Iso Ernazar o'g'li degan katta bir olim odamdan iltimos qilishganki, o'sha folklor asarlarini xususan o'sha Fozil shoir, Ergash shoir, Polkan shoirlarining ijrolarini o'sha odam asosan yozib olgan. Ayni paytda bevosita masalan Savodi Savodxon madrasa ko'rgan baxshi shoirlar ham borki, bularning o'zlari mana shu o'z dostonlarini yozib berganligini guvohi bo'lganmiz. Guvohi bo'lishimiz mumkin. Xususan mana shunday qo'l yozmalardan biri shu Ergash shoirning o'z tomonidan yozib bergan mana shu qo'l yozma ekanligini aytish mumkinki, ayni paytda bu qo'l yozma shoirning qanchalik mohir xattot bo'lganligini, rassom bo'lganligini ko'rsatadi. Mana shu Ergash shoirning dastxati bu. Avvalo bu yerda bitta narsani e'tiborga olish kerakki, shu Muzayyana Alaviya aytadilarki, shu baxshilarimiz mening nomimni Muzayyana nomi qiyin bo'lganligi uchun ayta olmasdilarda, mulla qizim derdi. Faqat Ergash shoir juda chiroyli qilib Muzayyana derdi, chunki u kishi Buxoro madrasasida dars olgan, arab tilini, fors tilini mukammal bilgan olim mulla kishi edi dedi. Chunki shu uchun buning masalan mana shu Ergash shoirning dastxatini o'zini ko'rishning o'zi mana qanday chiroyli yozilganligini va juda chiroyli nastali xatiga ega bo'lganligini ko'rish mumkinki, va ayni paytda bu odam yozib bergan o'zi yozib bergan asarlar sheva jihatidan ham ohang jihatidan ham hammasi mukammal bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Mana shu shoirimiz xalq qahramoni Abdulla Arif aytardiki, shu o'zbek adabiyotining Navoiysi Navoiy derdi. O'zbek folklorining Navoiysi bu Ergash shoir degan. Bu ta'rif u odamning ijro etgan dostonlariga va u odamning bevosita u shoirning bevosita yozib bergan o'sha o'zining qo'li bilan yozib bergan hamma qo'l yozmalariga ham taalluqli. Endi bu yerda bu qo'l yozma ham avvalida o'sha so'ngida berilmagan, mana masalan shu mana shu asar qancha nazmdan, qancha nasrdan va nimadan hajmdan iborat ekanligi avvalda berib ko'rsatilgan. Va ayni paytda qo'l yozma avvalida o'sha birinchi dastlab fondga olingan muhr turibdi. O'sha muhr turibdiki va bu muhr o'sha qo'l yozmaning dastlabki kelgan va joylashgan joyini ko'rsatadi. Endi Ergash shoiri qo'l yozmasida deyarli haligi izohlar yo'q. Chunki sababiki
şairin özü yazganligi uchun ham, savollarga o'rin qoldirmaganligi uchun ham bo'lsa kerak deb o'ylaymiz. Mumtoz qo'l yozmalarga yaqin keladigan bir jihati bor. Chunki ergash shoir bevosita o'sha mumtoz qo'l yozmalarini o'qib, o'rganib, o'sha ko'nikma an'anada tarbiya topganligi uchun ham o'sha hoshiya qoldirib dostonning she'riy qismini ustun qilib xuddi haligi nima deydi? Mumtoz adabiyotdagi haligi qo'l yozmalar namunalarining joylashuviga mos qilib yozuvni joylashganligini ko'rish mumkinki, mana bitta qator qilmaganda yoniga ikkinchi ustun, uchinchi ustun qilib hammasini xuddi haligi g'ishni tergan kabi mahorat bilan yozib ko'rsatganligini ko'rish mumkin. Faqat nasrini to'liq sahifaning o'zida bergan. Va bu yerda ma'lum miqdorda u siyohda, qora siyohda yozilgan bo'lsa, hoshiyalarida qalam bilan ko'rsatilgan so'roqlarni ko'rishimiz mumkinki, ma'lum sahifalarda mana bu yerda va bu yerlarda, bu yerda va boshqa sahifalarda, demakki, bu qo'l yozmaning ahamiyati, qimmati avvalo o'sha shoirning o'zi tomonidan yozilgan bo'lishi bilan bir qatorda o'sha folklor yozuvi an'analarini o'ziga xos o'sha mumtoz adabiyot an'analariga mos ravishda bizga yetkazib kelganligi bilan ham ahamiyatli. Biz folklor fondimizdagi arab yozuvidagi qo'l yozmalar haqida suhbatlashdik. Fondimizdagi lotin va kiril yozuvidagi qo'l yozmalar haqida navbatdagi ko'rsatuvimizda suhbatlar qilamiz. Xayr, salomat bo'ling.